100 million berib yubordi. Voy, bolalar, 100 million berib Oh my yubordi. God. Voy. Mana bolalar, mana. Nimaga admin abuzga kirish kerak и to'g'ri ishlashni bilish kerak, bolalar. Hammaga salom, bolalar, nima gap? Yaxshimisizlar? Bolalar, bugun mana admin abuzimiz bo'lyapti. Bu 8-avgustdagi admin abuzimiz, bolalar, yangi admin abuz. Men bugun sizlar uchun zo'r challenge qilib qo'ydim. Mana ko'pchilik savol beryapti. Aka, men bitta level ko'tardim, xolos, boshqasiga o'talmadim, boshqa worldga, boshqa dunyoga o'talmadim deyapsizlar. Mana bolalar, yangi akkaunt, mana 82-уровень. Hech narsa sotib olinmagan, bolalar. Hech narsa sotib olinmagan. Mana kubokka hozir 3x win beryapti. 50 ming to'plab qo'ydim, bolalar. 80-уровень bo'lib turib 50 ming kubok to'plab qo'ydim. Уже birinchi world tugadi почти men uchun. To'g'ri, ag'igacha o'talmadim. Но 50 ming kubok yig'ib qo'ydim, bolalar. Endi qaranglar, bugun harakat qilib ikkinchi worldga o'tamiz va mana rebirth, то есть возрождение knopkasini ishlatamiz, bolalar. Hozir ko'rasizlar, admin уже hozir matga admin o'zini nimasini, treadmillni qo'yadi. 125x mi nechidir bo'ladi, u yana x berishi kerak bizga. O'shan bilan hozir sizlar bilan ko'tarib максимальный level yig'ishga harakat qilamiz. Без донат, bolalar. Donatsiz, hech narsasiz, bolalar. Yoramiz. Да, bolalar, 1 minut qoldi. Mana bolalar, admin abuzimiz boshlanishiga 4 soniya qoldi, 4 sekund qoldi. 1 boshlandi. Что-то bir narsalar special, bir narsa. Ana 25x bosh ochilibdi mana. Yo'q, 5x ekan bu. 5x ekan, 5x ochilibdi. Mayli, mana shunda ham yuguramiz, bolalar. Boshlandi, bo'ldi. Challengeimiz boshlandi bo'lmasam, bolalar. Oh, 50x ni yoqib berdi, bolalar. Bu qaranglar, qaranglar level ko'tarilishini, bolalar. O, takolar tashlayapti. Yaxshi, rahmat, rahmat, rahmat. Beringlar, menga ham tako beringlar. 91-уровень. Bolalar, yaxshilab qaranglar, qarab turinglar. Bu life hackni ishlatinglar hammalaring. Mana 50x yoqib berdik deyapti. Bo'ldi. 94-уровень bo'ldik уже, bolalar. Admin abuse treadmill qani? Ha, mana, bolalar, qaranglar. 120x mana. 120x ketdi. Возрождение bosamiz. Yuguramiz. Qaranglar, bolalar, o'sha 100-level bo'ldik birpasda. Mana sizlarga, bolalar, mana haqiqiy admin abuse'ni kuchi, bolalar. To'g'ri ishlatinglar har doim. Biz уже kuchayib ketdik, bolalar, нереальный. 117-уровень bo'ldik уже. Так, mayli, bitta o'tib kelamiz, bolalar. 125-уровень bo'ldik biz. Tangani olamiz. Yana bitta tanga olamiz. Mayli, 9 ham bo'laveradi. Bitta yutib qo'ydi, yetadi. Biz faqat уровень olishimiz kerak. Rebirth'ni bosamiz, bolalar. Так. Уже 100 bo'ldik birpasda. Bo'ldi, bolalar, biz уже вообще kuchayib ketamiz endi shu bilan. Voyda, bizniki 3 million olibdi, xolos, ular 165 million olibdi. Har doim shunaqa нечестный bo'ladi o'yin. 3 million xolos, 3 million xolos, sharmanda. Aha. Так. Mayli, olamiz buni. Так, bunga kelamiz. Sakraymiz. Tangani olib olamiz обязательно. Sakradik. Так. Yaxshi. Bunga ham kelib olamiz. Mana unda ehtiyot bo'lamiz. Bo'ldi, уже bunga bu oson, bolalar. Bu oson. Oson deyishim bilan qiyinlashib ketyapti. Nima deyapti? I can't wait for the event. Mana event boshlamoqchi. Ey, ey! Pashole kerak emas, bo'ldi. Eventga qatnashamiz. Mana bolalar, o'zlaring ko'zlaring bilan ko'rib turibsizlar. Да, oson deyishlaring mumkin. Но shuni ham qila olmayotganlar bor. Men kommentariyada yozishyapti. Aka, 65-уровень edim, admin abuse'dan keyin 70 bo'ldim deyapti. Qanday u? Qanday yetib olish mumkin? Mana shu treadmillni ko'p odam bilmas ekan. Mana shunga chiqib olinglar maksimal. Ya'ni qolgan narsalarni o'ynamay qo'yaveringlar. Kerak emas u hech nimasi, ya'ni eventlari. Mana hozir ko'rdilaring, bekor vaqt yo'qotdim men yugurib borib. Shuning uchun лучше mana shunda yugurib qo'ysalaring, mana возрождение knopkani обязательно bosinglar, bolalar. Ko'p odam bosmas ekan shuni. Обязательно bosamiz shuni. Uy, bu maskani qaranglar, mana shuni ham ola olmaymiz-da, afsuski bizda kubok yo'q. Men buni ikkinchi akkauntimdan olaman. Afsus. Afsus, bolalar, afsus. Pitsani yeb olamiz. Yana mana pitsani yeb olsak, birda bossak, kompyuterda o'ynaydiganlar birda bossak, pitsani yeb oladi. Mana 2x ishladi, bolalar. Yana 2x plus 2x, bu degani mana 100x miz, bu yerdagi o'ng tarafdagi 100x miz yana 2x bo'ladi. 200x ishlaydi. И plus mana admin treadmill 120x miz yana ko'payadi. 240x bo'ladi bu. Shunaqa, bolalar. Ko'p odam shularni bilmaydi. Mayda chuyda narsa, to'g'ri, shuni ham bilishmaydi. Hozir ikkinchi worldga o'tib ketamiz, javob beraman. Oxirigacha admin abuse o'tib ketamiz. 500x yondi, bolalar. 500x yondi. 5 minutdan keyin boshlanar ekan event. Hop, biz ungacha rebirthni bosib, yana уровенimizni ko'tarib turamiz. Bo'ldi. Bosdik, bolalar. Давай, dod. Don't forget to eat your pizza. It will give you 2x. Mana ku aytyapti. Pizzalaring yeyish esdan chiqmasin, bolalar. 2x beradi, boost beradi deyapti. Mana shunga o'xshab men сразу yeb oldim, bolalar. Before the special event. Ha, qanaqa event qilaylik deyapti. Nima qilsalaringdan menga ko'proq boost bersalaring bo'ldi, men roziman hammasiga. 750 yoqig'ligida men mana yerda yugurib yuribman endi. Asabim bir tarafdan o'ynayapti, endi majburmiz. Хотя бы kubok olib qo'yishimiz kerak, bolalar. Bolalar, пока 3x ishlayotganda borib maza qilib trofeylar olib olinglar. O kuboklarni. Menda уже 500 ming bo'lib ketdi. Hozir ikkinchi worldga o'tsam ham qiynalmayman endi hozir. Admin abuse'da ko'p odam mensimayapti. Bo'lmasam foydasi yo'q, o'tirasizlar qiynalib. Admin abuse'da ancha uzoqqa borib olsalaring bo'ladi. 4,5 million berib yubordi, bolalar. Birinchi worldni o'zida 4,5 million, o'ylayapsizlarmi? Bu нереальный narsa. Matta максимальный si 500 ming, 500 k. Hozir menga 4,5 million berib yubordi. Men уже bemalol ikkinchi worldga o'tsam bo'ladi hozir aslida, lekin уровень im позволять qilmaydi. Уровень im yetmaydi o'tgan. Или yetadi. Ha, yetar ekan ikkinchi worldga, 120 dan ekan. Bo'ldi, ikkinchi worldga o'tib olamiz hozir. Mana ikkinchi worlddamiz, bolalar. Qaranglar, уже shu yerda ham уже 3 millionligiga kelib oldik. Mana 15 millionga buni berar ekan. Vau. Loki ham yozdi. Loki, yo, admin ochildi. Voy dod. Давай, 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 tezroq endi. Nimaga yo'q? Biz boostga har doim ha deganmiz. 172 1,5 x berdi, bolalar, mana. Ko'ryapsizlar. Aytyapman, u kirmagan odam rosa ham afsuslanib o'tiradi. O, ahvolni qaranglar, eventda ahvolni qaranglar. Nima bu? Nima bu? Bunisi nima endi? 2x berar ekanmish, bu unga yetib olish bor ekan просто. Bu tez ham yugurar ekan bu akamiz. O, mana, mana, mana bizni haqiqiy ishimiz mana shu yerda. O, bo'lmag'ur narsalar narigilari. Mana. Mana shu yerda biz уровень chani olamiz. 200-уровень da rebirth bor. Rebirthni bosamiz. Qarab turinglarda, hech kim bormaydi anu eventiga. O'zi hech kim ham yo'q. Risk qilib ana shuni olib. Пофиг, olamiz, ey. Qo'rqqanda oyog'i sinsin, mana. Зато уровень imiz oshadi. 3 million to'plarmiz. Hozir 1 million to'plab qo'ydik-ku. Так, уже 200 bo'lyapmiz. Bolalar, hozir rebirthni bosamiz. Qayta tug'ilishdi 1, 2, 3. Bosdik. Так, ketdi, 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 ketdi. Tezroq, tezroq. Уже 191 bo'ldi. Endi nechida ekan? 225 dami? Ha, 225 da ekan. Bolalar, ko'ryapsizlar. 86-уровень dan 200-уровень bo'ldim уже. Bo'ldi, уже o'zlaring uchun bilib qo'yaveringlar qanchalik tez кач bo'lsa bo'ladi admin abuse'da. Ko'p odam mensimaydi admin abuse'ni. Yana 5 ta уровень dan keyin, 4 ta уровень dan keyin rebirth bosamiz yana. Dahshat, bolalar, вообще dahshat. Dahshat кач oldik-da. 125 ta bosamiz. 210, 211. I heard some people saying we the Moskva. Yangi обновление chiqarkan mana shu hafta kelayotgan, bolalar. Необычный narsalar bo'ladi deyishyapti. 250-уровень bo'ldi, bolalar. 260 ta rebirthimiz. Yana 10 ta уровень qoldi. 7,5 ming x yonganda balkim shansimiz bo'lar. Hech nimada bo'lmaydi. 1 minut qoldi vaqtimiz. Так, 10 sekund qoldi. Yashillar yutyapti. Demak, biz ham yutamiz, bolalar. Menga qancha berarkin, qani ko'ramiz. 4, 3, 2, 1, 0. Qani? Qancha beradi menga? 100 million berib yubordi. Voy, bolalar, 100 million berib yubordi. Voy. Mana, bolalar, mana. Nimaga admin abuse'ga kirish kerak, и to'g'ri ishlashni bilish kerak, bolalar. Mana men sizlarga tayyor лайфхак qilib qo'ydim. Mana shundan qarab admin abuse o'ynaysizlar, bo'ldi, bolalar. Уровень laring kosmosga qarab uchib ketadi. Yetadi mana shu. 7,5 ming x yondi, bolalar. 260-уровень спокойно bo'lamiz. Bemalol. 1 minutga yoqib berdi. 1 minutda bemalol ulgib, даже 250 ga yana qaytib ham kela olamiz. Xudo xolasa, qani? 260, 56. Так, давай, давай, давай. 57. Bo'l, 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 tezroq, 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 tezroq. 257. Давай. 258. Bo'l, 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 tezroq, tezroq, tezroq. E, olamiz mana shuni. Oldik, bolalar. Ketsa, ketsa, boydan ketsin. Pizzani ham yedik. Уровень imizni oshirib tashlaymiz biz. Oshishini qaranglar. Oh, u 7,5 x yana ishlayapti. Ajoyib. Слишком dahshat. That's way too much. Слишком ko'p deyapti bolalar. Shu bilan admin abuse'imiz tugadi endi biz uchun, sizlar uchun. Man asosiy joyi tugadi. Mana shunaqa eng muhim joyi mana shu edi, bolalar. Ko'rdilaring, mana 80-уровеньdan nechigacha olib keldik? 80-уровеньdan 278 gacha keldik. Yana yoqib berdi anu bir minutga 7,5 x ni, bolalar, qaranglar. Mayli, ag'ini уже sizlar ko'rishlaring shart emas. 285 где-то shunaqa уровень bo'ladi maksimum bo'lsa. Video yoqqan bo'lsa, bolalar, bitta layk va подпискani bosib qo'yasizlar. E'tibor beryapman, ko'rayotgan odam layk bosmayapti, bolalar. Laykni bosamiz, обязательно laykni bosib, bitta подпискani bosib qo'yamiz. Bo'ldi, sizlardan boshqa hech nima kerak emas, bolalar. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim sizlar bilan. Man agar sizlarga foydali bo'lsa, men juda ham xursandman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, bolalar, o'zlaring ehtiyot qilinglar.